Hurmatli Toj Mahal Satin xaridorlari va bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilar, bizda hozir yana yangiliklar kelishda davom etyapti. Bu yangiliklarımizdan biri bu турецкий вышивка. Buni rangiga e'tibor berasiz. Ranglari juda zo'r, sifati juda zo'r. Bu yangi ranglar. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Yaqinroq keling. Gullari yangi sifatdagi gullar. Buni 50 xildan ziyod gullari bor va ranglari bor. Bularni ham ko'rsangiz bo'ladi. Buni bozordan olsangiz metrga qimmatroq olasiz, bizdan olsangiz esa arzonroq olasiz. Ayrim sabablarga ko'ra bu videomizda narxlarni ayta olmaymiz. Chunki оптом bizdan oladiganlar xafa bo'ladi. Agar do'konimizga прямой kelsangiz yoki biz telefon qilsangiz, narxlarni aytamiz. Bizda ko'rpa to'shaklikni juda assortimentlari ko'p. Har xil satin, baxmal, Dubay baxmal, турецкий madonalar, krimplinlar, qora mag'izlar, hamma narsa bizda bor, sotuvda hozir mavjud.